Barchaga salom. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga 365 kun filmini ikkinchi qismlarini taqdim etamiz. Film boshida Massimo va Laura o'rtasida intim holat bo'lib o'tadi. Shunda Laura uni digonasi kelib, nigoh liboslarini rasvo qilib sizlar deydi. Shundan keyin biroz Laurani tartibga soladi. Tasvirlar darhol bizga nigoh oqshomini ko'rsatadi. Faqat birinchi filmning oxirida Laura va dugonasi mashina ichida tunnelga kirib ketganida nima bo'lgandi? Massimo nima uchun film oxirida yig'lagani va ushbu nigoh to'yiga qadar qancha vaqt o'tgani filmda sirligicha qoladi. Sevishganlar nigohdan o'tishadi va darhol asaloyiga dam olish uchun ketishadi. Ochiq asaloyi faqat ishqiy munosabatlar va romantik musiqa hamrohligida o'tadi. Ushbu tasvirlar filmning 27 daqiqasigacha davom etadi. Biz ko'pgina tasvirlarni ko'rsata olmaganligimiz sabab filmni to'liq holda Telegram kanalimizda tomosha qilishingiz mumkin. Ular asaloyidan qaytishganidan keyin Massimo'ni mafiya sohasidagi ishlari ko'payib qoladi. Shu sabab Laura'ga e'tibor bera olmay qoladi. Aslida ularning hayotlari faqat intim aloqa bilan o'tardi. O'zaro suhbat esa deyarli bo'lmas edi. Laura eridan e'tibor talab qilishni boshlaydi. Laura talab qilayotgan e'tibor faqat yotoq mavzusi bilan bog'liq edi. Shunday o'zaro janjallar o'rtasida Laura uyning yangi bobo'ni Nacho ismli yigit bilan tanishadi. To'g'ri, er-xotinlar o'rtasidagi aloqalar oila uchun kerakli mavzu, lekin bir-biri haqida gaplashmasa va turmushning boshqa ko'chalariga birga o'tishmasa, oila parokanda bo'lishni boshlaydi. Shu sabab Laura eriga nisbatan dugonasi bilan ko'proq vaqt o'tkazishni boshlaydi. Har holda Massimo Laurani eshitib ko'rardi. Lekin Laura qaysarligi tufayli erini tushungisi kelmasdi. Laura eriga zerikayotgani haqida aytadi. Massimo esa dugonasi bilan Lauraga sayohat tashkil etib beradi. Yana Laura uyda bo'sh o'tirib zerikyapman deydi. Har doimgidek Massimo rafiqasini xursand qilish uchun shaxsiy biznes ochib beradi. Shunga qaramay Laura eridan ko'yni to'lmas edi. Lauraga faqat ko'rpadagi intim munosabatlar kerak edi xolos. Chunki yangi yil kechasida Massimo rafiqasiga xususiy biznes sovg'a qiladi. Laura esa eriga arzimagan sovg'a berishni o'rniga yana intim holatda o'z tanasini sovg'a qiladi. Ishqiy munosabat nihoyasiga yetgach, Massimo o'zini ukasi borligi haqida Lauraga aytadi. Laura esa buni endi aytyapsanmi deb Massimodan xafa bo'ladi. Ertasi kuni Laura tungi bazinga Massimo bilan boradi. Tasodifan u erini boshqa ayol bilan ko'rib qoladi va jahl bilan orqasidan boradi. Ular o'sha yerda jinsiy aloqa bilan shug'ullanayotgan edilar. Laura buni ko'radi. Laura ko'rgan bu yigit aslida Massimo emas, uning ukasi edi. Bundan xabari bo'lmagan Laura jahl bilan bazimdan ko'chaga chiqadi va Nacho bilan birgalikda ketib yuboradi. Ular yo'lda to'xtashadi. Shunda Laura Massimo'ni tashlab ketishini oyasiga SMS qilib yozib yuboradi. Nacho va Laura biroz suhbat qurishib, birgalikda Nacho'ning uyiga ketishadi. Erta tongda birgalikda romantik nonushta qilib, xuddi sevishganlardek filmning qolgan 30 daqiqasini birgalikda sayohat qilib o'tkazishadi. Tanimagan yigit bilan ketib, erini ham unutib qo'yadi. Shunday kunlarning birida Laura Nacho'ga jahl qilib, aslida kimligini aytish kerakligini talab qiladi. Chunki oddiy bobon bunday hashamatga qodir emasdi. Nacho aslida Massimo'ga dushman bo'lgan boshqa bir katta mafiozni o'g'li edi. Buni bilgan Laura o'zini qilgan ishlaridan pushaymon bo'ladi. Tasvirlar bizga eng katta mafiyalar to'plangan yig'ilishni ko'rsatadi. Nacho Laurani o'zi bilan aynan shu yerga olib keladi. Massimo va mafiya a'zolari suhbat qurib tortishib o'tirishardi. Massimo'ning egizak ukasini odamlari Laurani yoniga kelib uni boshqa joyga olib ketishadi. Bundan xabar topgan Nacho Massimo'ga rafiqasini qutqarish uchun birgalikda borishlari kerakligini aytadi va ular darhol yo'lga chiqishadi. Bu vaqtda Massimo'ning egizak ukasi Laurani yoniga keladi. Shunda Laura uni hali ham Massimo deb o'ylab qilgan xiyonatini yuziga soladi va uni urmoqchi bo'ladi. Ushavonda Laura yigitni Massimo emasligini bilib qoladi. Yigit o'zini Adrian Tricelli ekanligini aytadi. Ya'ni Massimo Tricellini egizak ukasi edi. Adrian akasini o'limini xohlar edi. U jahl bilan Lauraga gapirib turganida uni sevgan qizi kirib keladi. Uni orqasidan Nacho va Massimo ham darrov yetib kelishadi.
Adrian Laura'ni garovga oladi va akasiga bo'lgan nafratini aytib tashlaydi. O'shanda Laura yigitni qo'lidan chiqib qochmoqchi bo'ladi. Shunda Adrianni sevgan qizi Lauraga o'q uzadi. Nacho esa o'sha qizga o'q uzadi. Shunda jahli chiqqan Massimo o'zini ukasini otib tashlaydi. Film oxirida Massimo Laura'ni quchoqlagancha yig'lab o'tirardi. Kino shunday noxush sahna bilan o'z nihoyasiga yetadi. Do'stlar, ushbu filmning 3-chi qismi chiqishi bilan darhol kanalimizda qisqa sharhini chiqishini xohlasangiz, albatta kommentlar qismida ha xohlaymiz deb izoh qoldiring va o'zingizni shohona likingizni bosib qo'yishni unutmang. Eng muhimi esa doimo sog' va salomat bo'ling.